Ana endi kiramiz. Bismillahir rohmanir rohim. Olma bog'i. كم باقي نفر؟ خلاص؟ Ha, Devam. Ha, kirgan yerda sher bor ekan. Qani. Yog'och bo'lib ketar ekan bu. Qurib ketar ekan. Mashalloh. Hoji akalar. Qani bo'lsa yozib ketinglar. Ha, shu yerda bizlarni olib qo'y. Tashlab keladi. Ko'raverasiz. Mana. Mana San'at akam o'tiribdi. Sen blogerimiz. San'at akam buni. So'ylayvering. Xudo xolasa, videolarni tashimiz. Kuzatishda davom eting. Mana. Muxtorlar qani? Mana Yusuf akam. Ha. Rasmga tushib hozir. Bizlar ham rasmga tushdik endi. Ko'rlardan. Qani, qani bizlardan tushiring. Ha, birga tushaveraylik. Bizlardan tushiring, birga tushamiz. O'sha yana. Qana keling. Mana. Muhrim bobo ham ko'rinsin. Bu yoq ham, bu yoq ham, uch yoq hammasini. Ha. Tushiravering, tushiravering. Bo'ldimi? Formadan tushmadi? Avval sen shuni keling. Rasmga tushish marosimi. Ha, so'ringlar. Buni ashibmisizlar endi. Ha, ikkoving tushaveringlar. Kel, kel. Qara. Tushiring. Ana rahmat. Rahmat. Hozir 1 minut. 1 minut, 1 minut. Ha, beni ushlab turing. Ha, tushiraman. Ana bo'ldi. Bo'ldimi? Rahmat. Chiqib ketib qoldi ular. Hurmatli obunachilar, yaqinlar, sal rasmga tushib videoni yetib qo'ygan bo'lishingiz mumkin, belashtirmaysizlar. Videolarni nereye qo'yib tursan? Instagram? Menmi? He. Ishlash kerak, shuncha video bor. He. Ishlash kerak, ova. Ishlab qo'ysang yaxshi. Mana xurmo bog'i. Rasmlashib жатыр. Bu ekaldan eldiga chiqinglar. Aybi yo'q, eldiga chiq. Sizlar ko'rinadi ustoz. Keling, bunga kelavering. Sen orqada tiklab tursang ham bo'ladi. Kichkina odam bo'lib. Ko'rinib tursinmi sizga? Oo. Yo'q, o'tiraymi men ham? Siyosat bo'ladi. Ko'rmay qolasiz ekan, Shorit aka. Ko'rmay qolasiz. Shulardan ochkim tushdimi? Ochkidan taniysan meni. Ha? Ey, bo'lmabman. Joy-joyda turinglar, joyinglar, ey, Zakarbek. Joy-joyda tur, yaxshilab olib, keng joy, boshqa Suv chachilasizlar. Давай. Ha, va tushirasizmi? Qaytdan. Keng, Nurbekcha o'zingizdan kengmidi, hov? Yo, men tushirib turibman o'zi. Blogerimiz bor. Hı. Bo'ldimi? Yana choy beramiz mana. Keyin video olib beraman. Qani, qani, qani. Qani. Video. Keyin pauzani bosasan, o'zi aylanib kelishadi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Boshimdan. 1 2 3 ketdi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar, aziz qadrdonlar, mana Big Management 459-guruhimiz Xurmo bog'iga Madina bo'ylab sayohat ziyoratlarni qilib, mana Xurmo bog'iga keldik. Endi bir tilak bildirib bersa, qani aytaman. Yosh ketdi. Qani hojibolar. Ziyoratlarni chiqyapti, xizmatlar. Kamchilik yo'qmi? Ha? Nihoyatda chiroyli o'tkazib ziyoratlarimiz, qilgan ishlaringizga hammasiga katta rahmat, muvaffaqiyatli bo'lsin barchaniki. Kamchiliklar bo'lsa Yo'q, kamchilik yo'q. Hojonalar. Bu kamchilik. Xizmatlarimizdan, firma nomidan, ha? Rozimisizlar? Alloh rozi bo'lsin hammangizdan, qabul etsin ziyoratlarimizni. Xudo xohlasa duolar qabul bo'ladigan vaqtdamiz. Shu sharoit yaratib bergan rahbariyatimiz, xalqimiz, hamma yurtimizdan bundan ham zo'r sharoitda keling. Alloh rozi bo'lsin, qabul etsin hammangizdan. Sog' bo'linglar. Choylar mana, choylar, choy ichamiz mana Xudo xohlasa. Choy. Nechta choy? Zo'rmi? Nihoyatda yaxshi o'tkazib. Hammasiga rahmat katta uyushtirganlarga. Yolpizam solingan endi. Zo'r ekan. Erkaklarga bo'lavermasin. To'xtang, to'xtang. Bismillah. Ayollar, yosh kattalarga bering, bering. Sizlardan bir tushirayim. O'tiring, o'tiring, o'tiring. Ya, bu mana tushiraveraman buni. Uydagilar ko'radi-da. Aytdinglarmi uydagilarga? Ko'rdikmi? Ko'ribmi? Ha, ko'rsa bo'ldi. Ko'rib quvonib o'tiradi-da. Ha, rahmat. Ha, Sanjar qora akam xizmatda ana. Muhtaram xizmatda mana. Xizmatda u bolam. Salqin. Salqin ekan. Xurmo Xurmo bog'i. Mana. Umra ziyoratchilarimiz. Sizlarga endi yana yerlarni ko'rsating. Suyuklarni o'rnatib qo'yibdi. Olma daraxtini. Hali katta bo'lar ekan bu. Usti yog'och. Madinaning hech narsasini gap topib bo'lmaydi deydi. Qattiq chopayapti. Nursiz zo'r bunda. Endi maqtaydi deganda, shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shuna kirib tez chiqib ketmaydi dedi. Shuning uchun Madina Munavvaraning hech narsasidan gap topib bo'lmaydi. Hamma narsasi go'zal. Hamma narsasi go'zal. Go'zal. Osh bo'lsin, ibodatga quvvat bo'lsin. Hech yo'q. Ne gap? Xudo xohlasa? Xudo xohlasa inshaalloh qo'yamiz YouTube'ga. Çay bormi ekan endi? Mana hurmatli do'stlar, o'rtoqlar. Yuribmiz shutib ziyorat qilib bugun Qubo masjidiga bordik. Uhud tog'iga bordik, Madina, mana xurmo bog'iga. Yana turib ketmanglar, aziz xizmat tortamiz. Sizmi? Ajoyib. Xudo bersa, zo'r yer ekanligini biza orif xurmo bog'iga bordik. Yomon chiroyli ekan, ha? Ularda choy bormi ekan, yo'qmi ekan? Ha. Barakalloh. Ajanam do'lar mabud qilaman. Hadi bu. Ha, bazar. Ana Shuhrat aka. Biza obunachilarga bir narsa deyvering endi. Assalomu alaykum. Hasanboy akamiz hurmatli obunachilari, yaqinlari. Sizlar qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun Hasanboy akam shu darajaga yetib turibdi. Hammamiz obunachilarimiz bilan odammiz biz. Sizlarning duolaringiz bilan, sizlar ko'rmasangizlar, like bosmasangizlar biz hech kim emasmiz. Hammangizga Xudoyim shunday ulug' yerlarga, Madina Munavvara, Makka mukarramalarga kelish nasib etsin, umra, haj amallarini. Shunda tinchlik, yaxshi zamondamiz, Xudo behisob shukr. Bizlarning ham haqlarimizga duo qilib qo'yinglar. Bizlarga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Qo'ldan kelgancha shunday xizmatlarni qilamiz. Rahmat. Salomat Alloh bo'ling. rozi bo'lsin. Amin. Alloh rozi bo'lsin xizmatlaringizdan. Hasanboy Boltayev. Hasanboy Boltayev. Boltayev. Ha. Havo. Ana Mana shularni qo'ying, shularni. qo'yaman Xudo xohlasa. Ularning bari tashlab turibdi. Instagramdami bu? YouTube'da qo'ydim. Ha, YouTube'dami? Instagramga qo'ymay turibman-da. Kuzatishda davom etinglar. Hurmatli obunachilar. Bir pauza qilib endi o'zimiz aylanamiz.